Vaqti mana uyimda ertalab ko'chib o'tiramiz. Любой ga javob. Tarvuz yeymizmi? Tarvuz bolalar nasibasi. Man ko'tardim. Bahor qaytar, qush ham qaytar, qaytar turnalar. Qaytgan chog'i ko'z quvonib onam tirnalar. Bilib bilmay. Og'zingdan qoning kelsin. Ading yana ichib ketdi. G'ofir, tur qara. Xudoni bergan kuni ichadi. Ey, o'rtoq. Bog'i! Bor o'zi. Bolalaringni. Pomidor bog'ing to'g'ri olib chiq, nima zaksi qilamiz. Zahringga pomidor yugurla. Man birovga bosh egan odam emasman. Birinchi yo'li Toshkentda bo'lgan akang haydagan, bilasanmi? Aka? Nima, o'sha mashinani biz ko'rmaganmiz? E, u paytlar san bobogansan chunki. Ha, akam yo'qmi? Ha, man san akangman. Aka, onam. Hozir chay qurishamiz. Mana shu qo'shning bor-ku, mana qo'limni o'zinikiga qo'shib olgan, bilasanmi? Eslaman, o'rtoq. Ha, ko'chib kelgan paytimda-chi bu yerda tut daraxtidan boshqa shashvaram yo'q edi. Bilaman. Qatta bilasan, san ham yo'q eding-ku. Doding ham kelmadi hali bo'tligi. Sen necha yoshsan? Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmay. Ada, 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 Hadi, zalatoy odam bo'lgan. Ha, akalaring iflos mashinik odamda, bilasan? Umuman gapirmang akalarimni. Ha, urug'ingni ham yoqingni menga. Siz ham ularga umuman yoqmagansiz. Yo'q, chakagingni. Sidrasiz. Mana buni dabdalasi chiqyotibdi o'zi. Iplab zinadan chiqib ol. Aka. Baxtiga kech bo'lib ketdi, uyingizga boring. Emas, ha, ko'tar katta qilganman. Qiziq emas, yomon ko'p odamga ichirib yubordingiz. Ertalabgacha o'tiramiz deding. Dodamga gapira olmayman. Ada, siz ham xonangizga kiring. Sen xonang bormi? Sidrama, nimaga quruq qolganman? Chiqib keting mana. Давай tez osh qilmay turmasdan. Go'sht qatdan qilaman. Olib kelib qo'yisham, aka, go'sht hammasini. Olib kelib qo'ygan. Undan ko'ra manimki uy solmaysizmi? Ha, Aroq ichib yevordi sharmanda qilib ko'chada. Ko'chada. Alkash. Ha, mana shu ikki etajli imoratni dizayn chizib tashlagan ukam. Bo'ldi, Toyirga erta qilib beraman shuni. Hozir qilasan. Ha, turbalarni olib kelib o'tqiz, pulini beraman senga. Hop, erta chiqaman, chiqaman. Xona qilamiz. Hozir qilasan. Toyir aka, Toyir aka. Ada, qachon bo'ldi qilasiz? Ertangni uylansam, kelin oldida shunaqa ichib yurasizmi? Onamni ham tamom qildingiz. Ichib yur, bola, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa ichib yur. Faqatchi oyingni 10 ming olib chiqib tur, bolam. Ey. Ey, Mog'ey! Ay qara, shu ading og'ziga chekik yopiladi. Выполняем нормативы. Водка, пиво, водка, пиво. Под конец корпоратива. Ты уходишь.